Assalomu alaykum. Aziz birodarlar, Alloh kuninglarni xayrli va barakotli qilsin. Bugun ID 4 nimani test drive qilib ko'chaga olib chiqdik. Test drive qilyapmiz. Yurishini ko'rmoqchimiz. Hop, shahar yo'llarida o'zini tutishi yaxshi. Mana ko'rinishi, bakovoylari, orqa ko'rsatkichlari, bu chap bakovoy. Shunkalari yaxshi, faqat oyna tarafdan, tashqari tarafdan shovqin kiryapti, xolos. Balon tomondan shovqin yo'q pastdan. Xo'p, priborlari. Mana shu uni ko'rsatkichi, hozirgi ketayotgan holatdagi ko'rsatkichi. Xarajati, rekuperatsiyasi. Bulardan hozir mana bu tablosida rekuperatsiyali holatda B da ketyapmiz. Mana 79 tadagi yashil bu rekuperatsiya holatini ko'rsatadi. Ko'ki bu rasxotingizni ko'rsatadi. Hozir necha foiz qolgan batareyaga necha kilometrga yetish taxminini ko'rsatgani. Mana rekuperatsiya yashil bor kelayotgani akseleratordan, ayog'ini gazdan ko'targan vaqtda yashil bor keladi. Qancha bo'ladi yani. Bu priborda mana minus 28 minus nima ko'rsatsa o'sha minusi bizga prixod ya'ni zaryadga olish olyapti degani. Yo'l qoidalarini mana ko'rsatadi. 50 yurish joyida mana 50 yurish belgisini ko'rsatyapti. Belgi tanish nimasi bor. Bu mashinada cruise kontroli bor, adaptivnisi yo'q. Keyingi pozitsiyalarda bo'ladi. Adaptivni avtopilotlari prolarda bo'lsa kerak. Tortishi yaxshi. 174 kuchi bor. Yaxshi tortadi bu mashina. Arqa baraban, tormoz barabanlik. Shuning uchun arqa tormozda ovozi bor ozgina. Qo'yganini hisobga olmasa, mashina nihoyatda yaxshi. Pechka, klimatlari, kontrollari nihoyatda yaxshi narsalar qo'yilgan. Oyog'imni isitmoqchi bo'lsangiz, oyoqda. Oyoqda rasmini bossangiz bo'ldi. O'zi biladi qancha temperatura berishdi. O'zi jihoz moslayveradi. Hozir ko'rsataman. Hozir qo'limda telefon bo'lganligi uchun ozgina noqulaylik bo'ladi. Klimat kontrolni yoqaman. Klimat kontrol yondi. Mana tepada smart klimat degani bor. O'sha smart klimat o'sha narsalar. Mana oyoq alohida, hammasiga alohida bossangiz bo'ldi. O'sha tarafda qo'lingizni, oyog'ingizni isitadi, yozda sovutadi, isib ketsa. Shunaqa nimalari bor, uni monitorda alohida ko'rsatib o'tamiz. Hozir yurishini. Hadavoylari o'ta yumshoq, yaxshi. Balon 235 ga 55 19 lik edi. O'zini yaxshi ko'rsatyapti. Samat armajini ham bo'lyapti. O'zi mana tormozni bosmadik, o'zi to'xtayapti. B da mana rekuperatsiya holati yaxshi ekan. Volkswagen'da o'sha qopdi, mana drive'ni drive'ga olib o'tsak, mana RN'da mana shunda mana drive'ga olib o'tib qo'ysak, rekuperatsiya yo'qroq bo'ladi, mana xalosda xuddi ko'proq bo'ladi. Tormozni ko'proq bosishga to'g'ri keladi D da. B da o'ziga qo'yib bersangiz, ko'proq rekuperatsiya qiladi, tormozni bosmaysiz. Dalni yo'llarga drive'da yurganingiz yaxshi. Mana hozir oyog'ingiz gazdan qo'yvorsiz, xalosda xotida ham ancha-muncha yurib beradi. O'zi tortib ketaveradi. Volkswagen Lavida bo'ralarda ham xuddi shu narsani kuzatganmiz. Shu narsa bo'lgan. Endi yurishga bog'liq elektromobilni tushunish kerak, rekuperatsiyasini. Shu drive bilan B-da, D bilan B-da yurish holatini tushungan odam mashinada uzoq masofagacha zapas xoti bilan yurishi mumkin. Endi ba'zilar
100 kilometrga soatiga bosadi 120 yoki undan boshqa nima. Bunda ko'rsatkichni bermaydi mashina albatta. Mana o'zini foto bilan xolos deb fotoda ketyapti. Drive'da mana rekuperatsiya ham qilmasdan o'zini fotoda ketyapti. Shu ketishda ham razgonga chiqib turib, o'zini tezligi bilan tezligi bilan ketaveradi bu mashinalar yaxshi mashina. Ancha qulayligi yaxshi. Velmester bilan Xpengdagi solishtirganda bu yumshoqligi ancha farq qiladi. Yumshoqligi bor. Chunki Velmesterda sideniyasi ham o'zi ozgina jo'skiroq edi. Balonlari ham shunaqa edi. Bunda sideniya ham yumshoq, ham hadovoylari, balonlarini taxminan o'rtacha desa bo'ladi. Buni ham almashtirib, yumshoq balonga almashtirsangiz, bu mashina nihoyatda yumshoq mashinaga aylanib qoladi. Volkswagen kompaniyasi bu mashinaga ancha jiddiy yondashgan. Tepalardagi jihozlari, yurishi, manovi ustunchalari endi bizni ko'rsatdigidaqa yonbosh aynasi va chap tomondagi bitta kamaz sug'urar ekan burilishda chap tomondagi. Endi ko'nikadi ekan odam baribir. Ozgina yurganingizdan keyin ko'nikib qolasizga. Mana drive'da o'zi ketyapti. Hech qanaqa rasxati yo'q. Ozgina rekuperatsiya bo'lishini ko'rsatyapti. Lekin 69 da ketyapsiz mana. Shu holatlardan foydalansa mashina yaxshi holatda yurib beradi. Yerda mana 70 da ham yurish boraveradi. Shoburlar. Biz bu yer 60 70 yurish kerak. Kamera undan mana endi ko'prikka chiqyapmiz. Ko'tarilishi yaxshi. Bu mashina o'zini ancha yaxshi ko'rsatkichda ko'rsatib berdi. Ko'p odamlarga ma'qul kelyapti. Ko'rinishi, hamma gabaritlari, orqa ko'rinishi, bakovoy ko'rinishi hamma tomonda ko'rib ketasiz. Ana u rulga qo'yilgan ekran, mana shu rulga biriktirilgan. Orasidan bemalol ko'rinadi. Shuning uchun kichkina 5.5 duyumlik qilingan. Rul ko'tarilib chiqsa, pastga tushib chiqsa ham shu oralig'idan ko'rish nihoyatda qulay ekan. Menga ma'qul keldi shu jihati. Shu yerda Volkswagenga bitta plus. Nihoyatda yaxshi ishlov berilgan. Ko'rinadi. Juda ham yaxshi bu ekrani ko'rinadi. Qo'lingiz, o'ng qo'lingizga hammasi mos tushadi. Bular ham monitor hammasi qo'lingizga yetib boradi. Ne boradi? Qulayligi yaxshi. Bemalol. Rul pastga tepaga o'ziga keladi. Bu tarafdagi chap qo'lingizga ham juda qulay. Mana o'si sizga qaratilgan. Qaratilgan, yonboshlatilgan. Demak, bemalol foydalanishga qulay qilgan. Demak, Volkswagen ID so'rayotganlarga Volkswagen ID yaxshi mashina bo'lyapti. Yumshoq mashina desek bo'laveradi. Yumshoq mashinalar qatoriga qo'shsak bo'laveradi. Hadovoyini tormozlari yaxshi, elektr usilitelni kolonkalar, rulovoy kolonka elektr usilitel sal yumshoqlik jihatdan bu unchalik yumshoq emas. Buni nastroykasi yo'q ekan. O'rtacha. O'ta ham qattiq emas, o'ta ham yumshoq emas. Bike EU5 lardiki yumshoq edi. Bitta nima bilan yengil burashingiz mumkin edi. Bunda salgina og'irligi bor rulda. Mana chuqurlarga tushib chiqayotgan holatlarida mana ichkida shum yo'q, faqat shinalarda shumlari bor. Shinani albatta protektorini shumi bor ekan. Xo'p.
kuzatishda davom etinglar. Alloh qodir qilgancha yana tez drive qilishga, yana bilgan narsalarimiz bu mashinadan biror yangiliklar bo'lib qolsa, albatta obzor qilishga Alloh qodir qilgancha harakat qilamiz. Assalomu alaykum.